Samarqandda Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markaziga xorijdan 1000 nomdagi 5500 ta nodir kitoblar keltirildi. Shu munosabat bilan o'tkazilgan taqdimot marosimida imom xatiblar, hadis ilmi maktabi o'qituvchi va talabalari, xalqaro islom akademiyasi huzuridagi malaka oshirish markazi Samarqand mintaqaviy filiali tinglovchilari va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. 2019-yil 24-iyunda Vazirlar Mahkamasini maxsus qaror chiqdi. Bu qarorning asosiy maqsad o'sha Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazini kutubxonasini boyitish bo'yicha chiqdi. Mazkur qarorning asosiy maqsadi shu markazning kutubxonasiga xorijda saqlanadigan, xorijda chop etilgan xorijiy adabiyotlar, ularni o'sha yurtimizdan chiqqan allomalar, O'rta Osiyodan chiqqan alloma mutafakkirlarni boy ilmiy merosini olib kelish, ularni kelajak avlodga yetkazish. Joriy yil iyul oyida Misr Arab Respublikasi va Turkiya Respublikasiga islomshunos, sharqshunos olimlardan iborat O'zbekiston delegatsiyasi a'zolarining safari tashkil qilindi va bugungi kunda Misrning Dorus Salom maktabasidan jami 851 nomdagi 5000 ga yaqin, Turkiyaning Irshod maktabasidan 184 nomdagi 647 dona jami 5500 donaga yaqin ilmiy, badiiy, adabiy, tarixiy asarlar xarid qilinib, markazga olib kelindi. Bu bir ma'naviy xazina olib kelin desak ham bo'ladi. Chunki bu 1000 dan ziyod nomdagi kitoblarni asli asosi arab tilidagi kitoblar bo'lib va bundan tashqari 10 xil tildagi kitoblar mavjud. Ingliz, fransuz, fors va boshqa tillardagi kitoblar ham mavjud. Asosan keltirilgan kitoblar bizning yurtimizdan chiqqan allomalarimizni o'sha kitoblari yo ular borasida qilingan tadqiqotlar natijalari va aynan bu kitoblarni biz bugungi nafaqat bu o'sha bizning xorijiy tadqiqotchilar, balki o'zimiz yurtimizdagi islomshunos, sharqshunos, qolaversa mana shu manbashunoslarni ham bu ma'naviy xazinasiga aylanadi degan umiddamiz. Yana bir e'tibor qaratadigan jihat, dunyoga mashhur IRSIK tashkiloti tomonidan Markaz kutubxona fondiga 500 ga yaqin, Turkiya qo'lyozma asarlari tadqiq qilish instituti tomonidan nodir qo'lyozma asarlarning 100 ga yaqin faksimili nusxalari hamda Marmara universitetining ilohiyot fakulteti islomshunos olimlari tomonidan nashr etilgan 200 ga yaqin ilmiy tadqiqot asarlari ham Markaz kutubxona fondiga sovg'a qilindi. Safar davomida biz Misr Arab Respublikasini sobiq muftisi, katta ulamolar hay'ati a'zosi Ali Jum'ani ziyorat qilishlikka musharraf bo'ldik va u kishining shaxsiy kutubxonalaridagi 5000 dan ziyod sig'imi 5 teraga ega bo'lgan qo'lyozmalarni elektron nusxalarini qo'lga kiritishlikka ham muvaffaq bo'ldik. Markaz va hadis ilmi maktabi kutubxonasini boyitish uchun O'zbekiston hukumati 69000 Amerika Qo'shma Shtatlari dollari miqdorida mablag' ajratdi. Tarjimonlar guruhi zimmasiga yaqin 5 yil ichida umumiy 22 nomdagi 50 ga yaqin kitobni tarjima qilish vazifasi yuklatilgan. Hozirda biz shularning ustida ish olib boryapmiz. Hozirgi kelgan bu yangi adabiyotlar esa bizni mana shu tarjima ishlarimiz uchun yordamchi bir adabiyotlar vazifasini o'taydi. Bu kitoblarni ichida nafaqat hadisga doir, balki Qur'on ilmlariga doir, fiqh ilmiga doir, aqoid ilmiga doir ko'plab kitoblar bor. Mazkur kitoblar xazinasi kelgusida tadqiqotchilar uchun hajmi jihatdan beqiyos, ahamiyati jihatdan eng sermazmun manba bo'lib xizmat qiladi.